Xullas, bugun 10 aprel. Mani tug'ilgan kunim. Men ishdaman. Har yil tug'ilgan kunimni ishda o'tkazaman. Hozir eslab qarasam, 12 yil oldin tug'ilgan kunimni oilam davrasida nishonlagandim. O'sha vaqtda oilamizda bir sharoit og'ir moment edi-da, endi hammada bo'ladi-yu. Men o'shanda ham ishda edim, kechki uyga kelsam, opam alviya salat qilgan ekan. Oilamizda sharoit og'ir edi, alviyada kolbasa yo'q edi. Alviyada kolbasa qo'shiladi-yu. Endi tort yo'q. Oila сели hamma, opam, ukam, dadam, hamma uyda. Ko'chani boshiga magazin bor edi, ko'chamizni boshida chiqib turib ikkita напитка olib kelgandik. Qarzga yozdirib qo'yardik. Shundoq qilib oila davrasida tug'ilgan kunimda отмечать qilgandik. Men uchun eng zo'r tug'ilgan kun o'shada. Bir oila davrasida to'liq hamma mazza qilib o'tirib. Shundan keyin biror marta tug'ilgan kunimni nishonlamayman. Faqat shu Rossiyada o'tib ketadi, bitta o'zim ishda. Hozir Xudoga shukr, возможность im bor. Bir qimmat restoranga borib o'tirib nishonlasam bo'ladi. Просто не интересно. Endi Xudo xohlasa mana shu keyingi yil tug'ilgan kunimda либо uyga borib, либо ota-onamni shu yerga chaqirib, mana shu yerda как положено отмечать qilaman. Tabriklashlaring bo'ladi. Tug'ilgan kunim men ishdaman, nishonlamayman. Menga не интересно. Shunaqa gaplar.